Bu oddiy poyabzal emas, bu ustalarimizni san'ati. Sababi ushbu va mana bu turdagi oyoq kiyimlarimizni asosiy mana bu ust qismini qo'lda ручной to'qib chiqaziladi teridan. Qo'l mehnati asosan ishlaydi и hamma detallar 100% натуральный teri bo'ladi. Подошва qismiga keladigan bo'lsak, подошва qismi ham EVA bo'ladi. EVA, bilasizlar, yengilligi, yumshoqligi va o'zini zax tortmaydigan xususiyatlari bilan barcha mijozlarni ko'nglidan joy olgan. Ushbu mahsulotimiz sifatlariga albatta Amir Shoes tomonidan 90 kun kafolati bilan qilib beramiz. Razmerlarga keladigan bo'lsak, razmerlari 39 dan 43 gacha bo'ladi. Do'konimizga kelib bemalol xarid qilsanglar bo'ladi, akalar. Mana shunaqa sifatli oyoq kiyimlarni bundan tashqari har xil assortimentlardan do'konimizdan topishingiz mumkin. Boshqa viloyatdagi mijozlarimizga доставка sini ham qilib beramiz. Buning uchun albatta bizga direktdan yoki Telegramdagi ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizga yozishsa bo'ladi. Hammanglarni albatta do'konimizda kutamiz. Salomat bo'linglar.